بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz birodarlar, aka uka, opa singillar, qadirdonlar, bugungi Fiqhul Akbar kitobidan sharh, Mulla Ali Yulqoriyning sharhlaridan bo'layotgan darsimizning 28-chi qismiga kelibmiz. Bugun ham inshaalloh robbil alamin Alloh bergan tavfiq hidoyat bilan inshaalloh bu suhbatni davom ettiramiz. Haq taolo qalblarimizni ilmga chanqoq va ilm bilan qonadigan qalblardan qilsin. Ixlosga, samimiyatga qalbimizni moyil qilsin. Tillarimizdan haqni joriy qilsin. Xatodan, qoqilishdan, gunohdan, ma'siyatdan Haq subhanahu va taoloning o'zini panohiga sig'inamiz. Matn o'qiymiz. Abu Hanifa Imom A'zam kunyasi bilan mashhur bo'lgan zot, mutlaq mujtahid bo'lgan zot Fiqhul Akbar matnini navbatdagi matn bilan davom ettiradilar. Bismillahirrahmanirrahim. Xalaqallohu ta'ala al-ashya'a. Alloh subhanahu va taolo narsalarning barchasini yaratgan zot. Bundan oldingi suhbatimizda Alloh subhanahu va taolo shay ekanligi, ya'ni shay laysa kal-ashya deb o'tgan edik. Alloh taolo shaydir, boshqa shaylarga o'xshamaydi. Shay nima edi? Mavjud narsaga shay derdik. Ya'ni Allohni biz mavjud zot deymiz. Ahli sunna val jamoaning matni e'tiqodida Alloh subhanahu va taolo mavjud zot. Biz yo'q zotga ibodat qilmayapmiz. Bor mavjud zotga ibodat qilyapmiz. Allohning mavjudiyati, vujudi, ya'ni mavjudligi vojib bo'lgan zot. Mantiq ham, masalan deylik, bugun Qur'on va sunnatga iymon keltirmaydigan dahriy toifalar aytsaki, bu dunyoni boshlanishi yo'q desa, mantiq bu gapni inkor qiladi. Nima uchun? Chunki bu borliqning boshlanishi, yaratuvchisi bo'lishligi vojib. Sog'lom aql, sog'lom mantiq oxir oqibat borliqni yaratuvchi zot borligiga iymon keltirish kerak. Aql mantiqan shuni gapirish kerak. Deistlar, teistlar, barchasi, ularga kitob ta'limotlari, ilohiy vahiy ta'limotlari kelmasa-da, o'zlarining aqliy mushohadalarining natijasida borliqning boshi bor ekanligiga e'tirof qilishadi. Ya'ni aqliy mantiq shunga oboradi. Shuning uchun tasalsulni, ya'ni masalan, buni kim yaratgan, bu uni yaratganni kim yaratgan degan o'zaro doirani inkor qiladi. Falsafaning, mantiqning ya'ni tilla qoidalaridan biri. Bizda sodda qilib aytiladi, tuxum oldin paydo bo'lganmi, tovuqmi? Tuxum desangiz, tuxumni kim nima tuxumlagan? Tovuq. Tovuq desangiz, tovuq nimadan chiqqan? Tuxum degan silsila bor. Bu silsila davom etishligi botil. Chunki qachondir bittasi yaralgan va undan qolganlari davom etgan degan tushuncha. Mana bu aqliy mantiq bo'yicha insonlarni shu mushohadaga olib boradi. Shuning uchun qadimgi faylasuflarimiz, xosatan bu gapni birinchi aytganlardan biri faylasuflardan, kalom ilmini ichida mashhur bo'lgan zotlardan Farobiy aytgan: "Vojibul vujud Alloh subhanahu va taolo." Allohning mavjudiyati vojib. Boshqa mavjudotlar, boshqa shaylar ilsa mumkin il vujud. Ya'ni mavjudiyati boshqa narsaga bog'liq, boshqalarni. Allohdan boshqa barcha mavjudotlarning mavjudligi, borligi nimagadir bog'liq. Alloh subhanahu va taoloning borligi hech narsaga bog'liq emas. Zotida qoyim bo'lgan, abadiy, azaliy bo'lgan, barcha kamolot sifatlariga loyiq bo'lgan zotdir. O'sha fikr, o'sha aqida matnini Abu Hanifa radhiyallohu anhu aytganlaridan keyin endi boshqa narsalar to'g'risida ularni qanday yaratdi degan savolga javob olaroq aytyaptilar.
Alloh taolo narsalarni yaratdi. Allohu xalaqallohu taala al-ashiya'a la min shay'in. Hech narsadan yaratdi. Ya'ni hech narsadan deganda qandaydir mavjudotdan, mavjud bo'lgan bir detaldan, malzamadan yaratmadi. Yo'qdan bor qildi, ya'ni yo'qlik qandaydir modda emas. Qandaydir moddadan yaratmadi. Buni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda An'om surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fatiris samawati val ard. Fatiris samawati val ard oyatining ma'nosi osmonlar va yerlarni oldin misoli bo'lmagan yangidan yaratdi, ya'ni. Oldin nimadir bor edi-yu, unga qarab yaratmadi. Nima qandaydir modda bor ediki, o'sha moddadan foydalanib osmon yerlarni yaratmadi. Alloh taolo yo'qlikdan mavjud qildi. Buni tushunish uchun bir falsafiy, ya'ni fizikaning moddiyatiga tegishli bir ya'ni anekdot bor. Anekdot deymiz, qiziq insonning aqlini charxlaydigan narsa bor. Bir dahriy inson universitetda talabalariga savol beradi. Ya'ni aytadiki, Allohning borligini inkor qilamiz, chunki ilm deydi, bir narsani isbotlamagunga qadar uni yo'q deb e'tirof qiladi, e'tibor qiladi. Qachon borligini topganimizda keyin ishonamiz deydi. Shunda bir talaba o'rnidan turib aytadiki, ya'ni talabalarga aytadiki, yaxshilik bormi deydi? Yaxshilik bor. Yomonlikchi? Yomonlik ham bor. Demak, yomonlikni yaratgan ham Allohmi deydi? Desa talabalar, ha, yomonlikni ham yaratgan Alloh deydi. Demak, yomonlikni yaratgan Alloh bo'lsa, demak, yomonlik yaratuvchi yomon zot bo'ladi. Alloh yomon zot bo'lsa, unday zot bo'lishi mumkin emas degan falsafani faylasuflarcha o'qiydi. Shunda bir talaba o'rnidan turib aytadiki, fizika fanlari bo'yicha bo'layotgan dars. Aytadiki, domla deydi, qorong'ilik bormi deydi. Qorong'ulik bormi desa, bor, qorong'ulik, mana qorong'u tushdi, ko'cha qorong'u deydi. Desa talaba aytadiki, yo'q, fizikaga ko'ra qorong'ulik yo'q narsa o'zi. Mavjud narsa emas. Biz yorug'lik yo'q muhitni qorong'ilik deb nomlab olganmiz. Yorug'lik bo'lmasa, o'shani qorong'ilik deb nomlab olganmiz. Aslida qorong'ilik degan narsa yo'q. Yorug'likning yo'q bo'lgan holatini biz qorong'ilik deb nomlab olganmiz. Yana savol beradi, sovuqlik bormi? Desa ustozi, u fizik, bor sovuqlik deydi. Nisa talaba aytadiki, yo'q, sovuqlik yo'q o'zi. Shuning uchun 0 gradus deyiladi. 0 issiqlikning yo'qlik payti. Inert payti, ya'ni issiqlik yo'q. Mutlaq energiyaning issiqlik holati yo'qolganda temperatura 0 ga tushadi. 0 degani issiqlik yo'q vaziyat. Biz uni sovuqlik deb nomlab olganmiz. Xuddi shuning singari biz yomonlikni o'zimiz nomlab olganmiz. Yomonlik deb nomlab olganmiz. Lekin uning yaxshilikmi, yomonlik ekanligini bizdan tashqaridagi uni yaratuvchi zot tomonidan baho aytiladi. Buni ba'zilar Einstein deydi, meni taxminim bo'yicha bu gap Einsteinga tegishli emas. Bu falsafiy tortishuvlar ichida chiqqan ajoyib bir anekdot. Bu odamlarga fikriy ma'noda mavjud moddalarni xossalarini tushuntirish mobaynida biz aqida e'tiqod borasida Allohning bor ekanligiga ishonish uchun aqida, ya'ni e'tiqodni tan olmagan dahriylar bilan bo'lgan mujodaladagi suhbat deb bilamiz buni. Haqiqatda go'zal, chiroyli holat. Demak, narsalarni yaratish Alloh subhanahu va taoloning yaratishligi bilan odamlar o'zlari tashkil qilgan, o'zlari yasagan narsani tashbih qilib bo'lmaydi, o'xshatib bo'lmaydi. Alloh taolo yo'qdan bor qildi.
Bunu fizikada yok energiyadan energiya paydo bo'ldi. Kuch. Kvant mexanikasi degan fizikada alohida energiyaga tegishli, energiyaning to'lqinlariga tegishli, ilk to'lqin boshlanishiga tegishli teoriyalar bor. O'sha kvant mexanikasi, kvant nazariyalariga ko'ra Big Bang ni hosil bo'lishligi, butun dunyoni vujudga kelishligini bugun fizika teoriya sifatida aytyapti. Biz aytamizki, o'sha energiya Alloh subhanahu va taoloning yaratishlik kuchi, quvvati u. Alloh subhanahu va taoloning quvvatini biz energiya deb nomlayapmiz u. Aslida Allohning yaratish sifati hech narsaga muhtoj emas, energiyaga muhtoj emas. Allohga nisbatan u narsalarga muhtojlik yo'q. Shuning uchun Abu Hanifa aytayaptilarki, Xalaqallohu ta'ala al-ashyaa la min shay'in. Hech narsadan foydalanmasdan yaratdi Alloh taolo. Qur'oni Karim buni fotir is-samawati val ard oyati bilan isbotlayapti. Ya'ni shu oyat Abu Hanifaning gaplarining dalili. Osmonlar va yerlarni yaratuvchi zot mubdi'uha. Yangitdan yaratdi. Oldinda misoli bo'lmagan. Allohu xoliqu kulli shay. Boshqa bir oyatda bu Yusuf surasi. Demak, Yusufmi? Yo'q, Rad surasi ekan. Allohu xoliqu kulli shay. Alloh taolo har bir narsani, shay o'sha borliq, mavjudot. Barcha narsani Alloh taolo yaratdi. Mana shu joyda qadimgi falsafachilar o'rtasida biroz g'uluv bo'lgan. Shayni nima ekanligi to'g'risida. Shay mavjud narsa. Mavjud narsa biz ko'rib turgan mavjud narsami, biz ko'rmagan zarralar ham shayga kiradimi? Ya'ni biz bilmagan zarralar ham shayga kiradimi degan biroz mujodala bahs bor, bunga kirishmaymiz. Bu mujodalaning ichida Ibn Sinolar, Farobiylar, hatto ba'zilar Roziylarni, hatto Juvayniylarni, hatto boshqa bir qancha ulamolar, allomalarning o'rtasida bahs munozaralarga sabab bo'lgan bu shay masalasi. Shuning uchun ba'zi mu'tazilalar yoki ba'zi o'sha moniylar, moni tariqatining, botiniy tariqatining odamlari Alloh taolo atomdan kichik narsalarga qodir bo'lmaydi degan da'voni qilishgan. Bular botil gaplar. Alloh subhanahu va taolo xoliqu kulli shay deganda har narsani yaratgan zot ekanligiga iymon keltiramiz. Demak, bildik-a, biz ahli sunna val jamoa Alloh subhanahu va taoloni shu 27 darsimizda o'rganib kelyapmiz mukammal zot ekanligini. Laysa kamitlihi shay. Hech bitta narsada Alloh taoloni tamsili, misoli, tasviri yo'qligini. Inson tasavvuri Allohni tasavvur qila olmasligini. Kamolot sifatlarida eng yetuk kamolotga ega zot ekanligi. Uning javorihlari, a'zolari, organlari yo'qligi. Ya'ni buni Alloh o'zi isbot qilgan sifatlarni zotiga loyiq sifat deb iymon keltirishimiz, uni qandaydir organ deb tasvir qilmasligimizni tushunib keldik. Ahli sunnaning aqidasi shu. Nozik farqlar bor bu joyda, bu nozik farqlarga og'ib toyib ketmasligimiz kerak. Biz nima deymiz? Qur'on va sunnatda kelgan qat'iy dalillikka yaraydigan hujjatlar bilan sobit bo'lgan Alloh subhanahu va taoloning sifatlari barchasiga iymon keltiramiz. Kayfiyatiga kirishmaymiz. Mu'tazilalar kayfiyat va barcha Allohning sifatlari maxluq deyishgan. Bu vaziyatlarga ko'ra, demak, biz mu'tazilalardan farq qildik. Mujassimalar Allohga yad, masalan, qo'l kalimasi kelsa, Allohni qo'li bor, shu bizning barmog'iga o'xshagan. Va huwa as-sami'ul basir, eshituvchi, ko'ruvchi zot desa, quloq bor, ko'z bor deb isbot qilishgan. Ular mujassima bo'ldi bu bilan. Bugungi kunning salafiylari bir xoplam mujassimadan ichgan, yarim xoplam mu'tazilidan ichgan, yana ozgina undan bundan ichib, butqa bilan paydo bo'lgan salafiylar bugungilar. Ular Allohga qo'l isbot qilib, keyin kayfiyatga kirishmaymiz deyishyapti. Istavo alal arshni, Alloh taolo arshga istavo qildini, ya'ni nima deyishyapti? Zoti bilan arshda turibdi deyapti.
Salaf ummatdan birortasi Allohning arshda zoti bilan turibdi deb isbotlamagan. Istavoni isbot qilgan, zoti bilan arshda turibdi demagan. Bugungi salafiylar mana shu joyda ahli sunnadan ajrab chiqadi. Demak, bularni biz bilishimiz kerak. Va huwa allazi qaddara al-ashyaa va qadaha. Alloh subhanahu va taolo narsalarning miqdorini va qazosini o'zi belgiladi. U shunday zotki, narsalarning qadarini va qazosini belgiladi. Bu qazo va qadarni Alloh taolo yaratdi deyapmiz biz. Mana bu bizning aqidamiz, ahli sunna val jamoaning aqidasi. Matnda nima deymiz? Val qadari khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala. Nu'minu bil qadari va khayrihi va sharrihi minallohi. Yaxshilik va yomonlikning qadari Allohdan, Alloh yaratdi uni deymiz. Mana shu matnning bir ko'rinishi bu. Mavjud bo'lgan har bitta mavjudotning miqdorini Alloh yaratdi. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, inna kulla shay'in xalaqunahu biqadar. Albatta biz deyapti Alloh taolo, har bitta narsani o'zining miqdorida, qadarida yaratdik deyapti. Boshqa bir oyati karimada ala ya'lamu man xalaqo. Ala ogoh bo'ling. Ala ogoh bo'ling. Ya'lamu man xalaq, ay ala ya'lamu qabla al-ashyai man xalaqa al-ashya. Narsalar yaratilmasdan oldin ularni yaratuvchi kim ekanligini bilasizlarmi? Bu ma'noda Alloh subhanahu va taolo har bitta narsaning miqdori, qazosi, qadarini yaratganligiga ishora bu oyat karima. Allohning ilmi qadim. Allohning ilmi qadim, lekin ilmga taalluqli bo'lgan ma'lumotlar, o'sha qadar va qazoning belgilari bular yaratilgan. Alloh taolo ularni yaratdi, ya'ni qazoni, qadarni yaratdi. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم. الله تعالى يتذكي ربندن يرديو أصمان لرد زر قدر نرس غايب بميده. Alloh subhanahu va taoloning ilmi, Alloh subhanahu va taoloning qadar va qazosi osmonlar va yerdagi har bitta zarrani chetda qoldirmaydi. Allohning qudratini shu yerdan bilaverasiz. Ya'ni buni tasavvur qila olmaymiz biz. Ya'ni nimani tasavvur qila olmaymiz? Yer yuzida qancha zarra bor? Qanaqa qilib tasavvur qilamiz? Tasavvur qila olmaysiz. Yer yuzida qancha zarra bor, inson buni tasavvur qila olmaydi. Inson bilgan sanoq yer yuzidagi zarrani oxiriga yeta olmaydi. Endi osmonlardagi zarralar bilan qo'shsak nima bo'ladi? Mutlaqo insoniyat buni tagiga yeta olmaydi. Endi shularning barchasidan yagona bo'lsin zarra Allohdan g'oyibda qolmaydi. Alloh taolo uni nazoratda tutib turadi. Endi o'ylayapsizmi? Allohning qudratini, qazosini, qadarini. Bu oyat karima shunga ishora. Wala asghara min zalik, o'sha misqoldan kichik bo'ladimi? Wala akbar, undan katta bo'ladimi? Illa fi kitabim mubin, barchasi kitobda, ochiq-oydin kitobda. Bu lavhul mahfuz, qadarlar belgilangan, qazolar belgilangan yozuvda turibdi. Alloh taolo o'zining ilmi azaliysi bilan uni belgilab qo'yibdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan hadis sharif bor. U zoti sharif sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Avvalu ma xalaqallohu al-qalam." Alloh taolo birinchi bo'lib qalamni yaratdi. Faqala lahu uktub. Qalamga yoz dedi. Faqala al-qalam, "Madha aktubu ya Rabb?" Qalam aytdiki, "Ey Parvardigorim, nimani yozaman?" dedi. Alloh subhanahu va taolo aytdiki, "Uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah."
qiyomat kunigacha bo'ladigan har narsani yoz dedi. Qalam yozdi. Mana bu yozuv avvalgi suhbatlarimizda qazo qadar masalasida biroz to'xtalib o'tganimizdek yozdi. Qazo va qadarda Alloh subhanahu va taolo bandalardan so'ramaydigan qazolar bor. Ya'ni banda u qazo qadarga aloqasi yo'q. Banda u qazoyi qadarning ichida mahkum bo'lib yashaydi. Bularni ham yozdi Alloh taolo. Masalan deylik, o'g'il bola bo'lib tug'ilishingiz, qiz bola bo'lib dunyoga kelishingiz, qaysi millat, qaysi yer, qaysi ota-onadan dunyoga kelishingiz, bularning barchasi. Koinot yerdagi jarayonlar, qon, fizika, biologiya, barcha qonuniyatlar Allohning qazosi, qadari, qonuniyati, dasturi bilan yuradi. Quyosh soniya daqiqa kech qolmaydi. O'zining qarorgohida bir tekisda davom etadi. Oy hech qachon o'zining qarorgohidan chiqib ketmaydi. Vazifadan bosh tortmaydi. Yulduzlar o'zining jarayonida joriy bo'ladi. Bularning barchasi bandaning qazo qadariga, banda javobgar bo'lmagan qazo qadariga aloqador bo'lar. Shu masalalarni Alloh subhanahu va taolo ishora qilib aytadiki, qul kullum min indillah. Ayting Muhammad alayhissalom. Har bir narsa Allohning huzuridan, Allohdan. Qazo ham, qadar ham Allohdan. Kitobga yozildi. Qalam bularni birinchi yaratilgan kuniyoq yozdi. Yozdi. Demak, ikkinchi yozuv bor. Ikkinchi yozuv bizning qadarimizga tegishli yozuv va bizning ixtiyorimizga taalluqli bo'lgan yozuv. U nima? Haqni tanlasak, to'g'ri yo'ldan yursak, tavba qilsak, Robbi Jalla va Aloga ibodat qilsak, payg'ambar alayhi salatu va salomga itoat qilsak, jannat va'da qilindi. Bu qadarda. Lekin isyon qilganga, Robbi Jalla va Aloga munkir bo'lganga, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga itoat qilmaganga dunyoda ham oxiratda ham azob jahannam itobi qilindi. Bu bandaning ixtiyor tanloviga belgilandi va buning banda nimani tanlashini ham Alloh taolo biladi. Azaliy qadar o'zining huzurida bo'lgan ilm bilan buni yozib qo'ydi. Lekin bu yozuv majburlash yozuvi emas. Yuqorida aytgan yozuvimiz majburlash yozuvi. Quyoshga falon soatda, falon istiqrorda bo'lasan, oyga falon minutda, falon joyda bo'lasan deyishlik ularni karhan, ya'ni majburlab qo'ydi. Ularda bo'ysunmaslik yo'q. Ixtiyor yo'q. Faqat va faqat itoat bor. Biz bandalarda bo'lsa, bizga o'sha ixtiyor sifatimizni Alloh taolo berdi. Va ma tashauna illa ayyasha Alloh dedi. Agar Alloh xohlamasa, sizlarda ixtiyor sifati bo'lmasdi dedi. Alloh xohladi sizlarda ixtiyor sifati borligini. Bizda ixtiyor sifatimiz bor. Imkoniyati, sharoitingiz bo'lgan paytida jinoyat qilishlikka imkon bo'lib turib qilmaslik ixtiyoringiz bor. Va bu tanlovingiz taqdirlanadi. Alloh taolo o'sha tanlovingizga ajr beradi va farishtalarga bu bilan bandani maqtaydi va nima uchun bu bandani yaratasan degan farishtalarga buni ta'na qiladi. Bu bandasidan faxrlanadi Alloh taolo. Lekin jinoyat qilishga imkoniyati bo'la turib jinoyatni tanlaganlarga jazo ta'qibi, ularni nazorati bor. Har bir insonning yelkasida farishtalar yozib turibdi. Nima ish qilyapmiz, qayoqqa boryapmiz, nima qaysi hammasi Alloh subhanahu va taoloning kitobida yozilib turibdi. Va buni Alloh taolo isbotlay oladi, lekin biz o'zimizni qilgan ishimizga qochib ketolmasligimiz uchun bizga hujjat qilib yozdiryapti Alloh taolo. Mana bu bizni so'raladigan jihatimiz. Haq subhanahu va taolo bundan so'raydi. Alloh subhanahu va taolo yuqoridagi majburlangan qadar to'g'risida aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Albatta innama hasrni bildiradi. Bundan boshqa gap yo'q.
birodarlar, mana shu gap keskin gap. Nima u? Allohning ishi shuki, qachon bir narsani bo'lishligini xohlasa, bir narsani iroda qilsa, Alloh taolo uni bo'l deydi. Fayakun. O'sha yerdagi fa taqibiyya deydi. Arab tilida, arab qoidasiga ko'ra foyi taqibiyya. Kunning orqasidanoq bo'ladi. Mana bu joyda ham biroz faylasuflar, kalom ilmlari, mutaxassislari o'rtasida tortishuv bor. Alloh taolo kun bo'l degan buyruq bilan uni bo'ldiradimi yoki bo'l degan buyruq siz ham bo'ldiraveradimi desa, aksar ulamolar aytadiki, yo'q, bo'l degan buyruqqa ehtiyoji yo'q Alloh taoloning. Bu mutlaq hammaning gapi. Bo'l u bandaga nisbatan bandaning ehtiyoji, bandaning tabiati, tarbiyasiga nisbatan Alloh taolo bo'l desa bo'laveradi. Ya'ni Allohga qiyin emas hech narsa degan ma'noni bildiradi. Abu Hanifaning Al-Vasiyat degan kitoblari ham bor. Ali Yulqori rahimahulloh o'sha vasiyat kitobidan bir misolni keltiryaptilar. Abu Hanifa aytadilar: ثم نقر بأن تقدير الخير والشر كله من الله تعالى لقوله تعالى قل كل من عند الله ومن زعم أن تقدير الخير والشر من عند غير الله كان كافرا بالله وبطل توحيده لو كان له التوحيد انتهى أبو حنيفة ايتادلار سنغرا بز تقدر دغي يخشلك يمالكنين برچسي Alloh subhanahu va taolodan ekanligiga iqror qilamiz. Shuni tasdiqlaymiz. Alloh subhanahu va taoloning bu boradagi oyati quyidagi oyat. Niso surasi 78-oyat. Qul ayting Muhammad alayhi salom kullum min indillah. Hamma narsa Allohning huzuridan, Allohdan. Buni dalil qilib Abu Hanifa keltirgan ekanlar. Va aytgan ekanlarki, kimda kim taqdirning yaxshiligi va yomonligi Allohdan boshqadan deb e'tiqod qilsa, o'sha narsaga iqror bo'lsa, Alloh subhanahu va taologa kofir bo'ladi. Va uning agar tavhidi bo'lsa ham tavhidi botil bo'ladi. Tavhid inonchi, tavhid aqidasiga putur yetadi. Kimda kim qadarda yaxshilik va yomonlik Allohdan boshqadan bo'lyapti desa tavhidiga putur yetadi. E'tiqod birodarlar, buni mahkam tushunib olishimiz kerak. Shu joyda majoz bilan haqiqat o'rtasida jumlalar bor. Masalan deylik, musulmon odamning aytayotgan gapi uning musulmon ekanligi yuzasidan ta'vil qilinadi. Masalan meni deylik, farazan boshim og'rib qolsa, bir dori oldimda, dorini ichib boshim yaxshi bo'ldi. Meni dori tuzatdi desam, meni musulmon bo'lganligim uchun bu gapim majoz hisoblanadi. Chunki musulmonning e'tiqodida nima? Yaxshilik va yomonlik Allohdan. O'sha doridagi insonning bosh og'rig'ini tuzatishi mumkin bo'lgan qobiliyat Alloh bersa bo'ladi. Shifoni Alloh beradi. Dardni Alloh beradi, shifoni Alloh beradi. Biz yer yuzidagi sabablarni qidiramiz Alloh buyurgani uchun. Lekin shifo haqiqiy ma'noda Alloh beradi. Farazan sut ichdim, qornim og'rib qoldi desa, sut qorinni og'ritmaydi aslida. Allohning qadarida bo'lyapti bu deb e'tiqod qilamiz bo'lgan voqealarga. Endigi bo'ladigan hodisalarda tadbir qilamiz. Halolga urinamiz, haromdan parhez qilamiz. Endi bu jumlani aytayotgan odam kofir bo'lsa, aytsaki men dori ichdim, dori meni tuzatdi desa, unda bu gapning majoz sig'asi yo'q. Bu kinoya bilan gapirmayapti. Bu haqiqiy ma'noda shunaqa deyapti. Asli u gapi noto'g'ri. Chunki u Allohning qadariga iymon keltirmaganligi uchun xususiyatlar moddaga tegishli deydi. Mana shuning uchun mutazilalar yaxshilik va yomonlikning xususiyati o'zidan Allohni yaratishidan emas deydi. Imom Buxoriy rahimahulloh mana shu masalada Xalqu af'alil ibad kitobini yozganlar.
bandalarning fe'llarini Alloh yaratadi. Shu ma'noda. Avval ham aytib ketdik, inshaalloh takrorning zarari yo'q. Odam alayhissalotu vassalomning dunyoga yaratilishlari, Alloh taolo o'z qo'li bilan u zotni yaratganligi va undan keyin Odam alayhissalomning o'zlaridan momma havoni, ya'ni Havvo onamizni yaratganlari va ulardan juft farzandlar tug'ilganligi, u farzandlarning birinchi batn bilan keyingi batnni quda-anda qilganlari to'g'risida rivoyatlar kelgan. Bu rivoyatlar bilan islom ummati nima deydi? Mana shu holatda tarqaganmiz deydi. Bugun o'sha sunnat inkorchilari ta'na qilishadi yoki ateistlar, dahriylar ta'na qiladi. Qanaqasiga bu joyda insest hodisasi bor-ku, opa singil yoki aka singil nikohlanyapti-yu, bu qanaqasiga joiz deydi. Vaholanki ularga o'ziga varianti bersangiz, qanaqa paydo bo'lganmiz desa, itdan tarqaganmiz deydi. Qaysi variant chiroyliroq? Biz insondan tarqaganmiz. U itdan, maymundan, it va maymunlarning aralashmasidan paydo bo'lib qolganmiz deydi. Orada cho'chqalar ham bor. Orada biz bilmagan bir qancha jirkanch mahluqotlar bor. O'shalardan paydo bo'lganmiz deydi. Buni faxr bilan gapiraveradi dahriylar. Lekin bizning e'tiqodimizdagi Odam alayhissalomning farzandlarida uzoq qarindoshlar, ya'ni qorindosh o'zi. Bitta qorindan tushgan bolalar. Lekin qorinlar alohida. Birinchi tug'ilgan bola bilan keyingi tug'ilgan qizni nikohlash. Bu shariat yuzasidan o'sha paytda joiz bo'ldi. Mana shuni ahli sunnaning aqidasi bilan yengib chiqib keta olamiz. Mu'tazilalar bu joyda yengib chiqa olmaydi. Shuning uchun mu'tazilalar yoki rofizalar, botiniy tariqatlar nima deydi? Odam alayhissalomning ayollaridan shish payg'ambar tug'ildi va shish payg'ambarga Alloh taolo jannatdan 2ta 3ta ayollarni yaratib unga berdi. Ulardan farzand tug'ildi va shunaqa qilib odam ko'paydi degan to'qima hadisni to'qib chiqarishadi. Nima uchun? Dahriylarning ta'nasidan qochishga urinish uchun va fikrlaridagi buzuq aqidadan voz kecha olmaganlari uchun. Ahli sunnaning javobi juda yetuk. Biz ahli sunnamiz. Biz nima deymiz? Yo'q, Alloh taolo o'sha Odam alayhissalomning o'zidan yaratdim deyapti. Insonni bir nafsdan yaratdim deyapti. Min nafsin vahidatin deyapti. Va xalaqa minha zawjaha. Alloh taolo insonni bir nafsdan yaratdi, bir dona odamdan. Va xalaqa minha zawjaha. O'sha odamdan uning zavjini, juftini yaratdi. Va batha fihima ulardan keyin ko'p insonlarni yer yuziga tarqatdi. Endi buni qanday bugungi qoida, bugungi qonunlar bilan qanday uni muvofiqlashtiramiz? Aka singil-ku desa, biz aytamizki, o'sha paytlarning shariati bunga ijozat berdi. Chunki shariat joriy bo'lmasdan turib qilingan ish jinoyat hisoblanmaydi. Shariat joriy bo'lmasa, jinoyat hisoblanmaydi. Nima man qilinmasa, u ruxsat degani. Что не разрешается, то разрешается degan qoida. Avval ham aytdik buni. Ya'ni zapret bo'lmagan, taqiqlanmagan narsalar huquqda ijozat bo'ladi. Odam alayhissalotu vassalom davrlarida bu hodisa taqiqlanmadi. Faqat bitta qorindan tushganlarning nikohi taqiqlandi. Biz nima deymiz? Narsalarning xususiyati o'sha narsalarning o'ziga tegishli emas. Alloh subhanahu va taoloning qudratiga tegishli. Mana shu eng to'g'ri javob. Mantiqning har qanday eshigidan kirib keling, bu eng mo'tadil va eng to'g'ri javob bo'lib chiqadi. Ha, bitta insondan tarqadik va o'sha paytda Alloh taolo buni shariat qildi va o'sha paytda bularni o'rtasidagi nikohni insest deb taqiqlamadi. Keyinchalik qonunlar o'zgardi, shar'iy qonunlar o'zgardi. Odam ko'paygandan keyin bitta qorin emas, boshqa qorinlarni nikohini joiz qildi.
keyinchalik keyinchalik Qur'oni Karim 14 ta ayolning nikohini harom qildi. Endi bizning shariatimiz mutlaqo komil mukammal shariat bo'ldi. Ulamolar aytadiki, Odam alayhi salatu vasallam davrlarida inson zoti xuddi go'daklik chog'ini yashayotgan edi. U go'dak yer yuzida o'zining iqtidori, imkoniyati bilan shunga yarasha shariatga amal qildi. Va bu shariat asta-sekin inson ko'paygan sari mukammallashib keldi. Endi insonlar shunday vaziyatga keldilarki, balog'atga yetdilar. Inson saviyasi, inson madaniyati balog'at yoshiga yetdi. Endi balog'at yoshiga yetgan madaniyatga o'zgarmas qonun zarurat keldi. Insonlarga zarurat, Alloh taologa zarurat narsa yo'q. Inson o'zgarmas qonunni talab qila boshladi. Mana bu talab uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'onni nozil qildi. Avvalgi shariatlarda harom bo'lgan narsalar bu shariatda halol bo'ldi. Avvalgi shariatda halol bo'lgan ba'zi narsalar bu shariatda harom bo'ldi. Va mutlaq mukammal tushuncha endi shariat bo'ldi. Endi jinoyat hisoblandi bu. Ungacha ba'zi narsalar jinoyat hisoblanmas edi. Mana shu ilmiy ma'nodagi tushuncha bo'lish kerak birodarlar. Odam alayhissalotu vassalomning o'z farzandlaridagi birinchi qorin bilan keyingi qorindagi bolalarni nikohlashlari shar'an o'sha davrda joiz edi. Hozir nojoiz, unda joiz edi. Moddalarning xususiyatlarini boshqarish, nazorat qilish Allohning qudratiga bog'liq ekanligiga iymon keltirsak, o'sha vaziyatlarda odamlarni bunday nikohlanishligining zararini Alloh taolo yo'q qilib qo'ydi, ya'ni ijozat bergani uchun o'sha paytda yo'q qilib qo'ydi. Keyinchalik buni harom qilganda buning xususiyatining oqibatlarini zararli qilib qo'ydi. Mana shu eng to'g'ri javob. Buni qayeridan kirib tanqid qila olasiz? Qadrsiz dahriylar. Nurbek Hayitovalar. Alpapeslar. Qanaqa qilib buni tanqid qila olasiz? Tanqid qila olmaysiz, chunki sizlarda bunaqa tushunchalar hali evolyutsiya bo'lmagan, ya'ni sizlar o'sha neandertal davrida qolib ketdinglar. Jasadinglar inson bo'ldi-yu, lekin fikringlar neandertal tomonga ketib qoldi. Shuning uchun sizlarni ma'zur ko'ramiz. Homo deus sapiens fikrlarini ko'tarib yurgan bechoralar o'zi aslida maymun odam bo'lmagan. Odamlar maymun bo'lib qoldi. Bu to'g'ri gap bu. Inson tarixida hech kim maymunni odam bo'lganini ko'rmagan. Lekin odamning maymun bo'lganini ko'rganmiz. Men ham shunaqa yoshdagi odamman, shunaqa odamlarni ko'rganman. O'zi odam, "Sen odamsan" desak, "Yo'q" deydi, "Men maymunman" deydi. Eyvalloh. Muborak bo'lsin maymunlik. Sizga yarashib turibdi, lekin biz musulmonmiz. Bizning aqidamiz, e'tiqodimiz mantiq jihatidan ilmiy asoslarga ko'ra o'ta mustahkam, ilohiy ta'limotga suyangan aqida, bu aqida musulmonlarga muborak bo'lsin. Birodarlar, jumlani shu joyda to'xtatamiz. Keyingi darsimizda inshaalloh taolo keyingi jumlani o'qiymiz. Qisqaroq gaplashishlikni ma'qul deb o'ylayapman. Biroz suhbatlarimiz cho'zilib ketish ehtimoli borga o'xshayapti-yu, lekin inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi degan umiddaman. Alloh taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Demak, bugungi darsimizning umumiy xulosasi shu. Alloh subhanahu va taolo har bir narsani yaratdi. Yaratganda hech narsadan yaratdi. Ya'ni hech narsadan foydalangani yo'q. Va Alloh taolo qazo va qadardagi hamma narsani yaratdi. Bu yaratishligi ya'ni ilmi azaliysi qudrati bilan joriy bo'ldi. Umumiy xulosa shundan iborat ekan. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni barchalarimizga manfaatli qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala wa barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانت
نشت روحي.